avtomobil nechidagi? 2014-yil ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobil o'rtoqlar. Birinchi pozitsiyasimi aka? Yo'q, 1 euro. 1 euro, ha? Kraskalar qanaqa aka? Kraska toza. Kraska toza. Petno rixtovka? Yo'q. Petno rixtovka yo'q hammi? Kalpaklar taqib qo'yilgan. Motor qismini ko'rsatadigan bo'lsak, 1.5 standart, yoqilg'isi metan, konditsioner yevrolarga ABS bo'lmaydi. Yevro variantli. Konditsionerlik, yoqilg'isi metan. Ha, eshik nimaga qirib olingan hozirroq. Yurgani qancha bo'ldi? 95. Motor ochilganmi yo'qmi? Ochilmagan-a. 95 ming yurgan. Mechikar kultlar bor. Xo'p, o'rtoqlar. Qo'ldan kelgancha batafsil ko'rsatamiz. Xolik yo'q, rezina tashlab qo'yilgan. Sidina radnoy. Xo'p. 95 ming yurgan. Bagajni bosib yuboramizmi aka? Orqalab bo'lib qoratib qo'yilgan. Narxini so'rayapti. 90 TL yangi metan qo'yildi. 90 TL yangi temir metan. Taglar zapaskalar joyida hammasi. Ha, hammasi joyida. Yangi turdagi zapaska. Yangi, tushmagan zapaska. Nech bo'ldi hozir aka? 80. 80 kami bor. Bozor so'radim aka. Qancha so'radi? 74. 74 bermadingiz. 75 bitadimi aka naqd? Ha, anaqa qilursiz. Dangal shuni qo'ldoshlar bersa. Ha, agar anaqa qilursa, telefon qilursizmi, balki qaraymiz. Ha, xudo xolasi ko'ngingiz bor. Telefon qilsa agar. Xo'p, telefon nomeringiz aka? 91 91lik 458 458 44 37. Mashin qayerdagi aka? Qarshi shahar eski bozori. Telefon qilib savdo qilib olishlaringiz mumkin. Soz savdo nuqtaru yozgi chegirmalarini e'lon qiladi. Protein, geynerlar, aminokislota va bisa. Oqdoq, psoriaz, teri kasalliklari. Sifatli ozmoqchi, qorin yo'qotmoqchi yoki kachok bo'lib semirmoqchi bo'lsangiz, original mahsulotlarni bir soatda yetkazib beramiz. Va albatta, sunnatga muvofiq soch va soqol chiqaradigan, oq sochni qoraytiradigan nomer 1 tovarlar faqat bizda. 25 yoshgacha bo'y o'stirish, ayollarni o'ziga jalb qiladigan feromon atirlar, erkaklar bel quvvatini 5 barobarga oshirish. Oliy ma'lumotli, 10 yillik tajribali doktorimizdan hijoma qilish xizmatlari. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda bir soat ichida Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun, 5 kun ichida sotka qilib beramiz. Navbatdagi Cobalt avtomobilimiz 2014-yil ishlab chiqarilgan mokr asfalt o'rtoqlar. Yurganlar 168 ming motor qismini ko'rsatib o'tib ketamiz. Konditsioner bor, ABS tormoz, yoqilg'isi top-toza benzin. Xo'p, mashina ikkinchi pozitsiyami aka? 3a. 3. Kraskasi bormi? Kraska bo'lgan joylar yo'q. Kraska toza. 4 eshik sikli paromik elektronika, polik yo'q, rezina tashlab qo'yilgan. Barlarimiz bor, avto sistema almashtirilgan ekan, mana bunaqa narsa qo'yilgan. 168 ming. Suv ichib qoldi. Kelgan odam qaytib ketmaydi-da, xudo xolasa. Ishonchli mashina. Zapaska. Taylar shumalizatsiya qilingan ekan, bu yoqlar butun. Metan umuman qo'yilmagan-a? Shunkala yo'q. Narxi 80 million deb turibsiz. Bozor so'radim aka. Hali so'ragan yo'q-a? 70 lar atrof so'rasa beraverasizmi aka? 78. Oxiri 78 a. Bo'lib berishlari variant barter yo'q, naqd degan. Telefon nomeringizni aytaverasizmi? 99 lik 580 1001. Qayerdagi aka mashin? Qarshi shahardagi mashinasi o'rtoqlar, kimgadir ma'qul kelgan bo'lsa, telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin bemalol. 2020-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobil o'rtoqlar, oq rangda, mashina tumanli faralari bor. İkinci pozitsiyasimi aka? İkinci pozitsiyada turibdi. Charmxoq qimmat balonlar turibdi. Balonlar holati yaxshi. Mashina motor qismini ko'rsatadigan bo'lsak, 1.5 motor, konditsioner, ABS sistem, yoqilg'isi benzin. Yurgani qancha bo'ldi aka? Yurgani 6,5 ming. Yangi mashinaga hali 6,5 ming. 4 eshik sikli paromiklar, elektronika polik yo'q, rezinalar tashlab qo'yilgan.
bu yangi mashina. Shunday bo'lsa ham xamirjonni ko'rsatish harakat qilamiz. Nech bo'lyapsa aka narxi? 110 bilan kami bor. 110 kami bor. Naqdiga, unaqa yo'q boshqa narsalar. Bozor so'radim aka? Qanchaga? 104 qilib berman. 104 foydasi yo'q. 105 lar. 105 dan ozroq o'tsa ketadi, xudo xolasa. Xo'p, telefon nomeringiz aka? 93lik 935 7707 o'rtoqlar, mana shu nomerga telefon qilib 105 millionga ozroq qo'ysangiz, savdosi bordi degasi dangaligi. Bemalol telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. Xo'p do'stlar, Kobalt so'ragan obunachilarimiz uchun 2017-yilda ishlab chiqarilgan oq rangda Kobalt avtomobil. Balonlari kalpaklar taqib qo'yilgan ekan, mana unaqa. Yangi balonda turibdi. Hozir adashmasam yangi chiqqan, yangi modeldagi Damazlarda mana shu chiqibdi. Kalpak qo'ygan uchun yangi model. Xo'p, motor qismini ko'rsatadigan bo'lsak, 1.5li motorda konditsioner bor, adaptatorimiz, yoqilg'isi metan. Aka, mashinaning kraskasi qanaqa o'zi? 100% bor, kirlaymi? Mana shunga. Boshqa joyiga yo'qmi? Hamma joy radno, boshqa bitta shu kirloga bor. Petno. Boshqa joyi yo'q. Mashina 76 ming yurgan. Voh, mana konditsionerni ham ishlab turibdi, yaxtagina. 4 ta eshik sakra parametrli elektronika, lelonim, rezin, bar. Mashina holati yaxshi. Aka, bagaj bosib yuboramizmi? Bagaj egasini o'zi ochib. Nafas kelib tushmagan. Zapaskalar umuman tushmagan, ha? Xo'p. Zapaskalar yangi turibdi bu. Hali 1 oy bo'ldi. Temir metan. 1 oy bo'ldi metanga qo'yilgani. Yangi turibdi. Shumkalari bormi? Mana shumkalari bor. Mana do'stlar. Shumka qilingan. Eshikli ham qilingan. Eshik hamma joy, ha? 4 eshik ham qilingan. 4 eshik ham shumkasi bor. Mana. Narxi necha bo'lyapsa, aka? 85 85 spoilerlari bor mana unda. Bozor so'radim aka. Bozor 83 ga berman hozir. Ko'ring bo'ling. Hozir savdo bo'layotdi, adashmasam. 83 ga bermadingiz. Bermadim. Ozroq qo'ysa ketadi. 84 million qilsa beradi. 1 million qo'ysa ketadi. 84. Varant barter aka? Naqdi faqat. O'zi mashina, radnoy mashina. Radnoy mashina bir qo'l qali. Telefon nomeringiz? 91li 460 2600. Mana shu nomerlarga telefon qilib, savdolashib olishlaringiz mumkin. Qarshi shahardiki? Qarshi shahar mashinasi. Kobalt so'ragan obunachilarimiz uchun 2014-yilda ishlab chiqarilgan 2 yevro Kobalt avtomobil o'rtoqlar. Oq rangda ko'rib turganlaringizdek. Boshqa joyga yo'q aka. Faqat shu ko'rsatgan joyga petno bor. Motor qismini ko'rsatadigan bo'lsak, 1.5lik economizer, yoqilg'isi metan, konditsioner. ABS tormozlar yo'q ekan. Bitta, xo'p. Qancha yurdi aka? 160, ha? Ikkita oldi eshik sikli padonik elektronika, bular nikel. Folikish bor, rezinlar tashab qo'yilgan. Ikkita oldi sirena qiziydi. 2 yevroga. Bagajni bosib yuboramizmi aka bir? Shitma yo'q. Metan, ha? Nechtali metan aka? Orqalar bo'lib qoraytirilgan, 90 tali metallar bosilgan. Zo'rmisizlar, charchamisizlar? Qancha so'rayapsiz aka? 82. Bozor qancha so'radi? Zo'rmisizlar? 70 dan baland. Charchamisizlar? 70 dan baland, ha? 70
76 ketmadi. Bermadingiz. To'g'rirog'i. O'tsa beraverasiz bo'lmasam. Variant barter berasiz menga. Ajdaniyasi. 3-ga 15 kungacha. 20-ga mol polini sotib. Ha, pul taxlaguncha. Qarab turamiz. 20 kungacha. Telefon nomeringiz aka? 93-157 52 47 Mana shu nomerga telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. 1997-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Nexa 1 avtomobilimiz o'rtoqlar. Qaymoq svetda turibdi. O'sha tumanli faralar bor. Kraska sanaqaga eshiklari petno bo'lgan. Hech qanaqa udar yo'q-a? Xo'p, berkalari sonstran bilar. Gidravlika yoqilg'isi metan, bez konditsioner. Kelgan odam qaytib ketmaydi. Aka, xudo xolasa. Udar yo'q hech qanaqa. Xo'p, eshiklari petno bor. Yurgani 689 ming. Pultlar bosilgan, adashmasam. Ochiq ekan. Narxi necha pul so'rayapsiz aka? 35 kami bu. Xo'p, balonni ko'rsatmaymiz, 800 ming turibdi. Balon qo'yib olamiz, lekin yangi. Bozor so'radim aka. Shaffof temir metan. Arzon so'rayapti. Qancha so'ra? 29 ga bitmaydi. 30 beraman desa bitam aka, naqd. O'ylab ko'rasiz, ko'nglingiz bor. Bo'lib berishlaricha aka. Bo'lib to'lashlari variantlar. 15 million. Aha. 15 million bersa, qolganini 6 oy qilib berasiz. 1 yilga ham qilib berasiz-da bo'lmasa. Mashina qayerdagiga? Qarshi shahardagi. Telefon nomeringiz? 97. 97lik 318 291. Mana shu nomerlarga telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin.